targetga kelishimdan oldin davlat maktabida, ya'ni public schoolda o'qiganman. Bu maktabda hech kim chet el institutlariga harakat qilmasdi. Hamma shu maniga qaman, iPhone olaman, yana anaqada yurardi, hamma dard yurardi. Anaqa yevropaskiy, ya'ni SNG davlatlarida ketdi emas, amerikanskiy variantda, SIT variantida ham o'rgatishadi. Shu tarafi ancha yo'q qolgan. Hammasi self study bilan o'zini anaqasini, o'sha bilim darajasini ko'tarishi mumkin. Men hozirda Xitoyda Shandong universitetiga 100% grant bilan kirdim. Chet elda Italiyaning institutiga topshirganman. Italiyaga ham kirganman. Italiyaga ham kirganman. 3 yildan so'ng o'zimni kichkina bo'lsa ham biznesimni ochish Xitoyda. Normalroq biznes ideya qilib, normalroq pul ishlash yo'lini topishga. O'zimni sohamda o'zimizni ummatimizga, ya'ni O'zbekiston xalqiga, barcha musulmon xalqiga foydani tegish. Oylik daromadim kam 25 ming 30 ming dollardan kam bo'lishi kerak emas. Svezlar bilan sekin biznes boshlasa ham bo'ladi. Tanish-bilish qilib. Tub negizligi ancha odamlarga ish yaratib, ish o'rni yaratib berishi mumkin. Assalomu alaykum azizlar. Bugun 9-avgust Target tadqiqotining navbatdagi sonini boshlaymiz va bugungi mehmonimiz Target maktabining 11-sinf bitiruvchisi Rahmonbek bo'ladi. Assalomu alaykum Rahmonbek, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Bugungi kursimizni tashkillashtirishdan asosiy maqsad shu sizning maqsadlaringiz haqida bo'ladi suhbatimiz. Ya'ni 1 yillik, 3 yillik, 5 yillik va 10 yillik maqsadlar haqida bo'ladi. Savollarni boshlasak bo'ladi. Birinchi savolimiz: Targetga kelishdan oldingi holatingiz qanday edi va hozir nimalar o'zgardi hayotingizda, o'zingizda, fikrlash doirangizda umumiy olganda? Targetga kelishimdan oldin davlat maktabida, ya'ni public schoolda o'qiganman. Bu maktabda hech kim chet el institutlariga harakat qilmasdi. Hamma o'qishni bir maktab bitirdim bo'ldi, endi ishlayman. Shu maniga qaman, iPhone olaman, yana anaqada yurardi, hamma dard yurardi. Yani fikirlash doirasi tor bo'lgan. Va sizda qanday bo'ldi masalan, yurganingizdagi munosabat yo'qoldimi yoki ham shunaqa maqsadlar bormisiz? Bu yerga kelganimda o'rtog'im maslahat bergan edi menga, aytdi. O'rtoq, shunaqa chet el institutlariga ham boram, anaqa qilsa, maktabimiz tayinli dedi, ya'ni dedi. O'rtog'im shu maktabda o'qirdi. Bu maktabda o'qigandan keyin u o'rtog'im menga maslahat berdi va men uydagilarim bilan keldim maktabga. Men shu targetda maktabga anaqadan registratsiyadan o'tdim, ro'yxatdan o'tdim va o'qishni boshladim. Menga matematika, ingliz tillarida juda ham katta yordam berish ustozlar va chet el institutlariga harakat qilish boshladim, o'zimda ham harakat bo'ldi. Targetda yana bitta zo'r tarafi faqat matematikani o'zbek anaqa yevropaskiy, ya'ni SNG davlatlarida ketdi emas, amerikanskiy variantda, SIT variantida ham o'rgatishadi. Shu tarafi ancha yoqqa menga. Targetdagi nima sizga yana ko'proq yoq? Juda ham kuchli teamwork bor. Misol uchun hammamiz birga yig'ilib, qadr o'ylab, qadr qilishimiz mumkin. Plus tarafi co-working zonasi juda ham katta. Hammamiz yana bitta tarafi co-working zonada Wi-Fi bor. Bolalar hammasi self study bilan o'zini anaqasini, o'sha bilim darajasini ko'tarishi mumkin. Ya'ni maqsadli sinfdoshlar bilan bir maqsad yo'lida birlashib ta'lim olish va albatta sizga ham qulaylik, yana ham imkoniyatlarni kengroq yaratib bergan ekanda. 11-sinfni bitirdingiz va qaysi o'qishni topshirdingiz? Men hozirda Xitoyda Shandong universitetiga 100% grant bilan kirdim. Bu universitet meni o'quv kurslarim, ya'ni Xitoy tilini o'rganishim, barcha Xitoyda Xitoy tili kerak bo'ladi. Ingliz tili bo'yicha hozir ketyapman. Asosiy anaqa dars bo'ladigan til ingliz tili qo'ydim. Yotoqxona va til kurslarini o'zining ichiga oldi. Ingliz tilida qilsiz darslaringizni, ingliz tilida demak yaxshi bilimga egasiz. IELTS bormi? Yo'q, hozircha IELTS yo'q. Hali topshirganim yo'q. Ha, tushunarli. Nimaga aynan Xitoy bo'ldi? Masalan, targetga kelgan o'quvchilar ko'pchilik Yevropaga yoki Amerikaga harakat qiladi. Nimaga sizda Xitoy tanlandi? Xitoy institutini tanlashimdan maqsad injeneriya bo'lgan. O'z yo'nalishim injeneriya edi. Injeneriya sohasida Yevropa va Amerikada Xitoy tan olish kerak, ancha rivojlanib ketgan. Shuning uchun Xitoy tanlagan. Tushunarli. Chet el universitetlariga topshirib ko'rmaganmisiz? Chet elda Italiyaning institutiga topshirganman. Italiyaga ham kirgansiz? Italiyaga ham kirganman. Ha, tushunarli. Nimaga Italiyaga o'qishga ketmadingiz? Oldin aytganimdek, injeneriya sohasida Yevropada
ve Amerika'da ancak Xitoy kuchli. Yevropa deganimda şu İtalya ham kirib ketyapti. Tushunishim bo'yicha demak injeneriya sohasiga juda qiziqasiz. Men shu soha bo'yicha ketmoqchisiz. Bu juda yaxshi. Bizga kuchli injeneriya mutaxassislari albatta kerak bo'ladi yurtimizga. Endi maqsadlar haqida gaplashsak. Sizning 1 yillik maqsadlaringiz haqida. Ular bormi? Ular yozilganmi? Ya'ni ko'pchilik 1 yillik maqsadlar sal aniqroq bo'ladi-da. Ya'ni ko'pchilik yozib qo'yadi. Juda kelibsi har bir kunini yozib qo'yadi 1 yil ichida nimalar qilishlik maqsadlarini. Sizda bular yozilganmi va bu maqsadlar bormi? 1 yilligim yo'q-ku, 5 yillikni yozganman. Demak, hozir 1 yillik yozilmaganda, lekin 5 yillik yozilgan. Ha, 5 yillik. 5 yillik yozilishini umumiy qilib yozgansiz, shuning bo'yicha. Umumiy qilib yozganman. 1 yildagi rejalar qanaqa? Siz 1 yil hozir o'qimasin bitirdingiz. O'qish qachon boshlanadi o'zi? Qanaqa bo'ladi 1 yil ichida nima qilmoqchisiz va 1 yildan keyin o'zingizda qanday bir natijalar kutyapsiz o'zingizdan? 1 yillik maqsadim Xitoyga borish. Xitoyda adashmasam, 1 sentyabrdan o'quv boshlanadi. 1 yilda Xitoyda foundation year bo'lar ekan, Xitoy tilini o'rgatishar ekan. Bunda HSK degan sertifikati bor ekan Xitoyda. Agar o'sha sertifikatni olsangiz, sizga Xitoyda, ya'ni institutdan grantdan tashqari stipendiya ham berar ekan, scholarship. Scholarship $700, $800 atrofi bo'ladi deb eshitdim. Aniq informatsiyam yo'q bu haqida. Bir yil planim keladigan bo'lsa, yoqqa borgandan keyin 1 yilda shu HSK sertifikatini olish, keyin yaxshi aniq qolish, joylashib olish. Pul topish, ya'ni aniq qilishni yo'lga qo'yishdi. Biznes boshlash kichkinaroq bo'lsa ham. Demak, 1 yil ichida uje kichkinaroq bo'lsa ham biznes boshlamoqchisiz. Biznes boshlamoqchi. Ish boshlab biznes boshlamoqchisiz. Ko'pchilikni Xitoyga 1 yil borishingiz, yangi joy, 1 yil ichida yerga moslashish, moslashib ketish qanday bo'ladi? Sirozi keyin biznesga o'tib ketish qiyin bo'lmaydimi? Baribir 1 yil katta muddat. 1 yilni u faqat joylashib olish bilan o'tib ketish kerak emas. Borganingizdan keyin, misol uchun hozir kargo sistemasi ham, qanaqadir texnik oborudovaniyalar ham olib kirish, elektron devayslar, ya'ni kompyuter uchun har xil narsalar bo'yicha Xitoy ancha oldinda. Betga prosta siz biznes qilib, o'zingiz biznes ochib tashlamaysiz, misol uchun etdan jo'natib bersangiz, betda tanishingiz bo'lsa, betda odamingiz bo'lsa, shu sotib bersa ham, baribir studentga bir ikki so'm pul kerak, o'shan bilan aniq tursa bo'ladi. To'g'ri, boshlanishiga kichkiroq bo'lsa ham, tadbirkorlik sohasini ozgina bo'lsa ham o'rganib, bu juda yaxshi. Ya'ni 1 yil ichida biz o'qishga borib, u yerda sertifikatga harakat qilib, scholarshipga harakat qilib va undan keyin albatta o'zingizni shu yil oxirlariga ham yoki yil o'rtalariga bir kichkiroq biznesingizni boshlash. Ya'ni bu biznes ham texnika sohasi yoki boshqa qanaqadir bir kargo sohasi bo'yicha bo'ladi. Tushunarli. Ya'ni Xitoydan O'zbekistonga eksport uchun shuning bo'yicha. Juda yaxshi. Injeneriya sohasi nima qilmoqchisiz shu 1 yil ichida? 1 yil ichida hozircha 1 yilda faqat foundation year bo'lganda o'zingiz yo'nalishingizga hamma institut, hamma universitetlarda shunaqa narsa 1 yil ichida hech qanaqa narsa bo'lmaydi. Faqat til o'rgatish yoki boshqa yo'nalishlarda bo'lishi mumkin. Misol uchun oddiy singapurskini ham oladigan bo'lsak, 1 yil faqat ingliz tilini o'rgatiladi. Ingliz tilini bilishingiz, bilmasligingiz qat'iy nazar. Edda ham xuddi shunaqa narsa bo'ldi. Bizga Xitoy tilini o'rgatilar ekan 1 yil. O'sha bilan ketyapman. O'shanga rozi bo'lib. 1 yilda hozir baribir anaqa tayyorlash bo'lmaydi. Tushunarli. 3 yillik maqsadlar qanday? 3 yillik maqsadlarga keladigan bo'lsak, shu yerda o'qish necha yil bo'ladi? 5 yil. 5 yil o'qish bo'ladi. 1 yil foundation year, 4 yil o'zi institutda anaqasi. Ha, demak 1 yil til o'rganganingizdan keyin 2 yildan o'sha 1 kursda o'qishni boshlaysiz. 2 yildan 1 kursda o'qish. Ya'ni 3 yildan keyin taxminan 2 kursda o'qiyotgan bo'lasiz. Rejalar qanday? Xudo xolasa 3 yildan so'ng o'zim kichkina bo'lsa ham biznesimni ochish Xitoyda. Chunki 3 yil katta muddat. O'quvda ancha yutuqlarga erishish, ya'ni injeneriya sohasi bo'yicha kichkina biznes ochish, shtobi etdi ham etdi shundoq quruq yurib, faqat o'qish bilan bo'lib qolishmas. Shuning siz ko'proq bilishim bo'yicha biznesga qarab ketmoqchisiz. Ya, biznesga emas, o'qishda ham, misol uchun faqat o'qib, faqat o'qisangiz ham anaqa bo'lib ketmaydi. Qanday masalan? Faqat o'qisangiz. Yo, misol uchun 24-ga 7 o'qimaysiz-ku, to'g'rimi? Baribir bo'sh bo'lasiz, bo'shmagandan keyin
oddiy narsa o'ynab, o'yin o'ynab ana qo'yganda ko'ra normalroq uni biznes ideya qilib, normalroq pul ishlash yo'lini topish kerak. Bu borada qanday tushunchalar, tajribalar bor mizda? Bir ikkita ideyalarim bor. Bir ikkita ana variantlar bor. Amalda ishlatib ko'ramiz. Shunda 3 yillik planlar qanday bo'ldi? Aniq scholarship egasi bo'lish, ya'ni scholarship olish. Xohlasa. Xohlasa. Keyin bitta kichkina biznes ideyani realizatsiya qilish, ya'ni ishga tushirish. Keyin passivni daromadga olib chiqish. U qanday yo'nalishda bo'ladi u biznes? Taxminlamasa o'z rejalaringizda bordir. Shu birinchi yildagi ochgan biznesini tashab qo'yish bo'lmaydi. O'shani sekin improving bilan sekin oshirib, uni normalroq passivni daromadga chiqarib qo'yish birinchi yil ochgan biznesimni. Agar ocha olsam. U biznesingiz yoki kargo sohasi yoki texnika? Ne. Tushunarli. 5 yillik maqsadlar. Qanday? 5 yillik maqsadlarim bor. 5 yildan keyin O'zbekistonga qaytish, Xitoyda o'rgangan bilim va ko'nikmalarimni O'zbekistonda targ'ib qilish, ya'ni o'zim sohamda ishlatish, o'zim sohamda o'zimizni ummatimizga, ya'ni O'zbekiston xalqiga, barcha musulmon xalqiga foydam tegishi. Juda yaxshi niyatlar. Ya'ni tushunishim bo'yicha 5 yildan keyin o'qishni bitirib, O'zbekistonga qaytib kelmoqchisiz va o'zingiz sohangiz mutaxassisligi bo'yicha ishlamoqchisiz. Juda yaxshi. 10 yillik maqsadlar qanday? Kattaroq maqsadlar bo'ladi albatta. 10 yillik maqsad hali bunda o'ylab aniq chiqqan joyim yo'q, lekin primerni o'ylayman, 10 yildan keyin qayerda bo'lishim. 10 yildan keyin. O'n yildan keyin qanaqa o'rinda bo'lishim. 10 yildan keyin misol uchun o'zimni katta firmam bo'lishi kerak, как минимум. Oylik daromadim kami 25 ming 30 ming dollardan kam bo'lishi kerak emas. Bu sof foyda. Ha, sof foydasida. Qaysi yo'nalishda bo'ladi tadbirkorlik sohangiz? Menimcha mana shu o'rgangan narsalarim bo'lsa kerak, qanaqadir injeneriya sohasida o'rganganingizdan keyin qanaqadir stanok qilib, tipo men o'zim tushunishim bo'yicha, o'zim qanaqadir bilim ko'nikmalarim bo'yicha stanok qilib, qanaqadir misol uchun katta oborudovaniya bo'ladi. Tipo shunaqa zavodmi, sexmi, kattaroq shu anaqa ochish. Xitoyda biznesman bo'lman. Baribir shu 5 yil o'qigandan keyin tanish o'rtoqlar orttirishim kerak. O'rtoqlar orttirganimdan keyin o'shalar bilan qanaqadir svezlar bilan sekin biznes boshlasa ham bo'ladi. Tanish bilishmi? Tanish bilish qilib. Xitoyga borganingizdan keyin balkim aytmoqchisizki, 10 yillik maqsadlar o'zgarib qolishi ham mumkin-da. To'g'rimi tushunishim bo'yicha? Ha, bo'lishi mumkin. Qanaqa tanishni orttirganingizdan keyin, boshqa qanaqadir sohada tanish orttirganingizdan keyin ulardan bonus o'rganib, sizda ham qanaqadir maqsadlar o'zgarib qolishi mumkin. To'g'ri tushunaman. Chunki-da menda 10 yillik hali planlar aniq qo'ygan joyim yo'q. Chunki 10 yil katta muddat, juda ham katta muddat o'zim uchun ham. Chunki hozir 18 yosh bo'lsam, bunday qarasang 10 yil ancha katta muddatda. To'g'ri. 28 ga kirasiz. Nasib qilsa oilali bo'lasiz. Inshaalloh. Nasib qilsa bir nechta farzandning otasi bo'lasiz. Bu ham bir rejalar ichida bo'ladi. Albatta. 10 yillik maqsadlar. 10 yillik maqsadlar deganda odamda hayot davomida qanaqadir bir rejalar o'zgarib qolishi mumkin albatta. Lekin odamda oliy maqsad bo'ladi. To'g'ri 10 yillik maqsad oliy maqsadga kirmaydi-yu. Oliy maqsad qanday bo'ladi shuni? Oliy maqsad Alloh roziligini olish, ya'ni yaxshi ummat bo'lish. Oliy maqsadim shu. Ya'ni oliy maqsadga hozir savolim bog'lasak ham bo'ladi. Millat uchun nima qilmoqchisiz? O'zbek xalqi uchun qanday bir foydali ishlar qilmoqchisiz? Boya aytganimdek, Xitoyda o'rgangan bilim ko'nikmalarimni ishlatib, O'zbekistonda shu injeneriya sohasida, ya'ni O'zbekiston o'zi hozir rivojlanayotgan davlat, rivojlanayotgan davlatga injeneriya sohasi ancha kerak. Bu menimcha qaytib kelganimdan keyin o'zim bilim ko'nikmalarimni ishlatsam O'zbekiston rivojlanishi uchun O'zbekistonning aholisi, ya'ni O'zbekistonda tub negizidagi ancha odamlarga ish o'rni yaratib berish mumkin. Ya'ni albatta targetni shioriga amal qilgan holatda biz ishchilar emas, ish beruvchilarni yetishtirib chiqaramiz degan shiorimizga amal qilgan holatda minglab, kerak bo'lsa 10 minglab ish joylarini yaratish maqsadida. Bu yaxshi niyat albatta, niyatlaringizga yeting inshaalloh. Xudo xolasa buni yo'lda, bu niyatlarga erishish yo'lda ota-onalar, ustozlar duolarini olishni unutmang. Bu tavsiya. Va albatta siz bilan keyinchalik, balki 1 yildan keyin, balki 5 yildan keyin bu ko'rsatuvni yana qaytadan olish nasib qilsa, sizni rejalaringiz, maqsadlaringiz qanday o'zgardi? Ular o'zgardimi? Shularni bilib olish niyatimiz bor, albatta. Balki 1 yil, balki 5 yildan keyin. Endi xudo xolasa nasib qilganiga qarab.
Bizni kuzatib turgan muxlislarimizga tashakkur aytamiz. Keyin ko'rsatuvlarda ko'rishguncha salomat bo'ling.